Hamma sohaga ta'sir qiladigan faktorlar bor. 6 ta segmentning hammasiga ta'sir qiladigan faktorlar bor. Har bir segmentga ta'sir qiladigan faktorlarni ko'rib chiqdik, to'g'rimi? Hamma segmentga ta'sir qiladigan faktorlar ham bor. Bu harakatlanish, ya'ni activeness deydi. Ya'ni bu yerda ruschasiga activeness deydi. Bu o'zbekchasiga harakatlanish. Aktiv odam bilan passiv odam ko'p pul topadimi, aktiv odam ko'p pul topadimi? Demak, biz qaysi segmentdan bo'lishimizdan qat'i nazar maksimum aktiv bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Tashabbuskor, activeness, dangasa bo'lmaslik, ishtiyoqi baland odamlar har doim ishtiyoqi past odamlardan ko'p pul topadi. Ikkinchidan, mas'uliyatni bo'yniga oladigan odam bilan mas'uliyatni bo'yniga olmaydigan odamlarda katta pul topishda farq bo'ladi. Bir xillar zo'r mutaxassis, lekin bo'lim boshlig'i bo'lgan mas'uliyat olgunsa yo'q deydi. Bo'ladimi shunaqa? Demak, unga uju pul bermaydi. Yoki boshqarma boshlig'i bo'lgan mas'uliyat olgan desangiz, nima qochadimi yo'qmi? Demak, unga uju un pullar berilmaydi. Shuning uchun mas'uliyat bilan pul yonma-yon yuradi. Shuning uchun sizlar ko'p pul topaman desanglar, nimani bo'yningizga olishlar kerak ekan? Mas'uliyatda. Biznes bu mas'uliyat. Ishchida mas'uliyat kam bo'ladi. Biznesda mas'uliyat paydo. 5 ta, 10 ta, 100 ta ishchini boqis mas'uliyati paydo bo'ladi sizlarda. O'shaning uchun sizlarga tepadan o'shalarning rizqini men biznesingizlarga baraka kelishi mumkin. O'shaning uchun mas'uliyatni endi qancha ko'p ishchilarning mas'uliyatini bo'yniga olsanglar nima bo'ladi? Ko'proq beradi keyin sizlarga. O'shaning uchun biznesni kattalashtirishda ishchilar soni sekin-sekin me'yor doirasida ko'paytirib borishda to'xtamaslik kerak. Kattalashtirmasdan ko'p ishlarni olinglar degani emas u. Sarazmer, ya'ni me'yorga qarab kattalar. Ikkinchisi nima? Emotsional intellekt, ya'ni o'zini emotsiyasini boshqara oladigan odamlar bilan emotsiyani boshqara olmaydigan odamlarda pul topishda katta farq bor. O'zini emotsiyani qancha kuchli boshqaradigan odamlar katta pullarni topishga imkoniyati bo'ladi. Tez jahli chiqib, tez ano emotsiyaga beriladigan odamlar ko'p pul topa olmaydi. Ular katta mas'uliyatli ishga qo'yolmaydi. Siz o'ta vazmin, siz o'zingizni kontrol qiladigan ishlarda kattaroq darajalarga qo'yadi, sizga katta pul berishga hamma yo'q bo'ladi. Uchinchidan, keyingisi xushmuomalalik. Xafa mana bunaqa yurgan odam bilan kulib yurgan odam ko'p pul topadimi yo xafa mana bunaqa yuradiganmi? Xushmuomala. Chunki xushmuomalalik bu sunnat bu, to'g'rimi? Oddiy shuni foydalanib, bizga ko'p pul topishi o'zi Xudoim berib qo'yibdi. Oddiy sotuvchilarni tabassum qil, klientlarni tabassum kutib olgin deydi. Masalan, ofitsiant bo'lsangiz ham, xushmuomala bilan kulib, ochiq ko'ngillik bilan qilsangiz ko'p pul topasizmi? Ko'p pul topasiz. O'shaning uchun ham xushmuomalalik eng katta narsa, bizga yetishmaydigan narsa mana bu narsa, masshtab. Uruvin saznaniyada masshtab yetishmaydi bizda. Ya'ni biz kichkina narsalarni masshtabda yuradigan odamlarimiz. Katta pullar katta masshtabli odamlarga keladi. Sizlarni masshtabinglar nima bilan o'lchaydi, bilasizlar? O'zingizlarni masshtabli yo masshtabsiz, kichkina masshtabligini qayerdan bilsanglar bo'ladi. Topotgan puliz masshtabni ekan emasligingizga ta'sir qiladi. Ya'ni ko'rsatib beradi o'zi. Lekin sizni shunaqa odam emasligingizni qayerdan biladi? Maqsadlaringizni katta kichikligidan. Qancha katta maqsad qila oladigan, katta maqsadni oldingizga qo'yib harakat qiladiganmiz, demak siz qanaqa odamsiz? Masshtabli odam. Xudoim sizga kichkina maqsadingizga katta pul bermaydi. Katta maqsadlaringizga nima beradi? Katta pullar beradi. Chunki biz qanaqa odam bo'lishimiz kerak? Katta pul olish uchun. Katta masshtabli odam bo'lish kerak.